Assalomu alaykum Doniyor Beydev YouTube kanali a'zolari. Mana bugun JavaScript darsimiz bo'yicha 8-darsimizni boshlab olamiz. Bugun ko'rib chiqadiganlarimiz nima? Shularni ko'rib chiqadigan bo'lsa, ya'ni dars rejamiz prompt, alert va o'tilgan mavzular bo'yicha masalalar yechish. Bizga yangilik hozircha prompt va alert. Shularni birinchi o'rinda ko'rib olamiz. Prompt va alert nima uchun ishlatiladi JavaScriptda va bizga o'zi nimaga kerak o'rganishimiz uchun shular haqida batafsil gaplashib chiqadigan bo'lsak, birinchi o'rinda promptdan boshlaymiz. Prompt foydalanuvchidan ma'lumot kiritib olish uchun ishlatiladi. Ya'ni xususiyatlari haqida to'xtaladigan bo'lsak, hozir faqat nazariyasini ko'ramiz, keyin amaliylariga bemalol to'xtalib, sizlar bilan bir qator kodlar yozib, shular haqida batafsil gaplashamiz. Xususiyatlari: foydalanuvchidan matn maydonini ko'rsatadi. Ya'ni foydalanuvchiga matn maydonini ko'rsatadi. Foydalanuvchi kiritgan qiymatni qaytaradi va har doim string sifatida. Shu joyga e'tibor beringlar. Foydalanuvchi kiritgan qiymatni qaytarib beradi prompt. Har doim string data tipidagina. Tushunarli? Ya'ni uni turini o'zgartirmasak, bu string ma'lumot qaytaradi bizga. Agar foydalanuvchi hech narsa kiritmasa, ya'ni cancel deb boshlaydigan bo'lsa, bu null qiymat qaytaradi. Tushunarli? Null. E'tibor beringlar, qaytarayotgan narsasiga doim e'tiborli bo'linglar, ya'ni data tipiga. Shular orqali biz yaxshiroq ishlaymiz. Xo'p, bu masalalar hozir bizga masala kerak emas. Birinchi o'rinda prompt o'rgansak. Prompt. Xo'p, prompt yozish uchun shunchaki bitta o'zgaruvchiga kiritib oladigan bo'lsam, buni misol uchun ism, ya'ni ism so'raydigan prompt. Misol mana prompt yozamiz va bu qavslar orqali buning ichiga nima yozish, ya'ni message, ya'ni foydalanuvchiga nima haqida ma'lumot kiritishini yozishimiz kerak. Nimada yozamiz ekan? Stringda. Xo'p, string ochamiz va bu joyga yozaman. Ismingizni kiriting. Xo'p, endi buni logda ko'rib oladigan bo'lsak, ismda. Mana shunchaki logda ochdim va buni go live bo'lmasam bu tarafga o'tib open live server qilsam, mana ismingizni kiriting deb chiqyapti menda. Ismimni kirityapman. Doniyorbek. Enter'da bosdim va inspect qilib, men natijani ko'radigan bo'lsam, buni o'chiraman va nima chiqyapti menda? Doniyorbek. Bu nechinchi qatordan? 3-chi. main.js 3. Ko'rsam main.js dan, ya'ni 3-qatordan menda ma'lumot qaytarib beradi. Yana boshqatdan harakat qilaman. Masalan, Husanboy kiritsam olyapti menda. Xo'p, bemalol biz bu joyga smayliklar ham qo'yishimiz mumkin. Buni qanaqa qilamiz? Windowsda pushik bilan nuqtani bosasa, bo'lmasa o'sha Windows tugmasi bilan nuqtani bossangiz chiqadi. Agar Mac, iOS bo'ladigan bo'lsa, Control Command / deb bossalang, mana bu ko'rinishda bizda smaylik chiqadi. Ismingizni kiriting deb bu smaylikni qo'yib qo'ydim va endi o'tadigan bo'lsam, ko'ryapsizlar, bizda smaylik ham qo'shishimiz mumkin. Xo'p, mana yana so'rayman. Misol uchun Shahriyor. Enter'da bosyapman, chiqyapti. Demak, yaxshi ma'lumot olyapmiz. Endi bu kiritgan ma'lumotlarimiz qaysi data tipda dedik? Stringda, to'g'ri. Undan oldin biz hech bola kiritmaganda cancel deb bossak nima chiqadi dedik? Null. Ana bossam, ko'rinadigan null. Ya'ni hech bola kiritmay qaytarib oladigan bo'lsak, bizga null data tipini qaytaradi. Endi type of'ni tekshiraman. Ya'ni bu ma'lumotdan, ya'ni prompt maydonidan bizda qaysi data tip kelar ekan? String. Buni tekshirib oladigan bo'lsak mana. Misol yozyapman, Doniyorbek. Enter. String kelyapti. Misolcha raqam yozsamchi. U holatda ham ko'rinadi, string qilib oladi buni. Ya'ni raqamlarni bu ko'rinishda olyapti, ya'ni string ichida o'sha men bergan raqamni chiqarib beryapti. Tushunarli bu ham. Xo'p, yaxshi. Prompt haqida gaplashdik. Endi alert ko'radigan bo'lsak, alert bizda nima? Xo'p, alert foydalanuvchini ogohlantirish uchun ko'rsatiladi. Ya'ni ogohlantirish uchun foydalansak bo'ladi. Foydalanuvchi faqat nima xabar ko'rsatadi. Ya'ni hozirgiga o'xshab to'ldiruvchi maydon yoki nimadir ko'rsatmaydi. Foydalanuvchi oynani yopgunga qadar shu biz berayotgan shu blogimiz, shu sahifamizni bloglab turadi bu. Xo'p, hech qanday qiymat qaytarmaydi. Tushunarli? Hech qanday qiymat emas. Mana endi buni shunchaki kommentariyaga olib turamiz va alert yozamiz. Shunchaki alert ogohlantirish. Siz rostdan ham bu saytga kirmoqchimisiz? Smaylik qo'yib qo'yadigan bo'lsa, bu smaylik ham bo'ladi. O'tsam, mana ko'ryapsan, siz rostdan ham ushbu saytga kirmoqchimisiz? Bo'ldi. Shunchaki sahifamizni bloglab turibdi, ma'lumot yozib, shu ko'rsatib turishimiz mumkin, ogohlantirish bu. O'qitib bo'lsam bo'ldi. Alertdan tushunarli. Endi biz
keyingi eng yaxshi joylariga kelib qoldik. Mana masalalar yechish, ya'ni masalalar ko'rib chiqamiz. O'tilgan mavzular bo'yicha. Ya'ni stringlarni biz o'tdik, ko'p ishlanadigan metodlari hammasini ko'rib chiqdik. Endi biz bir qator shu paytgacha o'tganlarimiz haqida masalalar yechib chiqadigan bo'lsak. Birinchi masala string uzunligini aniqlash. Hozir kod yozishdan oldin sizlar bilan bir narsa haqida kelishib olaylik. Ya'ni men masalani shartini o'qiyman va sizlar shu tushunganlaring bo'yicha masalani birinchi videoni pauza qilib turib, o'zlaring ishlab ko'ringlar. Bu juda muhim. Ya'ni o'tirgan mavzularimizni o'zlaring bir qator ishlab ko'rishlaring bu juda muhim. Shunaqa kelishadigan bo'lsa zo'r ketadi. O'zim baribir ko'rsatib beraman. Ungacha videoni pauza qilib ishlab ko'ringlar. Birinchi mana string uzunligini aniqlash. Xo'p, hamma videoni pauza qilsin va o'zi bir qator ishlab ko'rsin. Xo'p, pauza qilib ishlab ko'rgan bo'lsalar yaxshi. Endi men o'zim ko'rsataman. String matnning uzunligini aniqlang. Xo'p, biz bitta matn kiritishni xohlasak, misol prompt orqali so'ray buni. Matn deb qo'ydimda va prompt. Promptdan oldin shunchaki matnni o'zimiz ko'rib olaylik-da. Misol uchun salom JavaScript dedim. Xo'p, biz o'tgandek, ya'ni matnning uzunligini qanaqa topardik? Logga chiqaryapman. Matnni birinchi chiqarib ko'ray. Chiqyaptimi yo'qmi o'zi menda? Xo'p, alertimiz yonibdi bizda. Yoniq ekan. Buni o'chirib qo'yadigan bo'lsam, mana bitta yangilayman. Salom JavaScript chiqyapti. Endi biz o'zimiz bittadan qilib chiqamiz uni 1 2 3 4 5 6 deb. Yo'q, unaqa emas. Bizda nima? Matn.length. Bu uzunligi. Bu metod emas, property. Shuning uchun oxiriga bu qavslar qo'shishimiz shart emas. Bu property. 16 ta ekan ko'rlaniga. Xo'p, endi shuni biz bugun o'tgan promptimiz orqali qanaqa qilamiz? Xo'p, prompt yozamiz va promptdan matn kiriting deyapman. Hop, message bormi-ki? Yo'q, message yo'q ekan. Qani bironta bo'ldi mana. Shuni kiritadigan bo'lsam, shunchaki boshida matnni ko'ryapsan. Xo'p, matn kiriting. Salom hammaga. Ko'ryapsizlar? Salom hammaga degan so'zimni chiqara olyapmanmi? 8-qatordan bemalol chiqaryapman. Mana 8-qator. Xo'p, endi shuni uzunligini aniqlashim kerak. Xo'p, tepada matnim chiqib tursa va uni uzunligini aniqlay. O'tdim. Mana misol uchun Donyorbek deb qo'ydim. O'tdi mana Donyorbek chiqdi. Bu necha uzunlik kelganki 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ko'ryapsizlar? To'g'ri ishlayapti. Xo'p, yaxshi, demak, birinchi shartimizni bajarib oldik. Biz ikkinchisiga o'tamiz. Barcha harflarni katta qiling. Xo'p, videoni pauza qilib, buni qilishga harakat qilib ko'ringlar. Xo'p, hamma qilib ko'rgan bo'lsa yaxshi. Barcha harflarimizni katta qilish uchun bizda nima bor edi? To uppercase, to'g'ri. Ya'ni matnlarimizda xo'p, bitta matn kiritsin yana. To uppercase bor bizda. Xo'p, buning ichida ma'lumot yozyapman. Ma'lumotim ikkitali qo'yishimiz kerak mana. Ma'lumotimni hammasini kattaga o'tkazib ber. Yozib qo'ydim. Endi shuni konsollarda ko'rib olay. Matn. Chiqyapti mana, ma'lumotimni hammasini kattaga o'tkazib ber. Ya'ni katta xolos, qolganini kichkina. Xo'p, biz shuni kattaga o'tkazishimiz kerak. Bizda nima edi? To uppercase. Mana bu metod, shuning uchun oxiriga gulli qavslar qo'shishimiz kerak. Xo'p, buni pastda Ctrl V qildim. Matnimni ko'rib tursam, asli qanaqa bo'layotgandi. Mana tepada asli va pastda uni katta qilayotganim. Endi o'tsam, ko'rasam asli bu holatda chiqyapti, lekin men uni katta qilyapman bu ko'rinishda. Hammasini ko'ryapsizlar. Xo'p, sizlarga vazifa bo'ladi. Buni prompt orqali ham bajarib ko'ringlar. Xo'p, men keyingisiga o'taman. Barcha harflarni kichik ko'rinishga keltiring. Xo'p, biz shuni Ctrl V qilamizda, ya'ni oldingi matnni tashladim. Hammasini kichik qilish uchun bizda nima edi? Hamma o'zi bajarib ko'rdimi? Pauza qilib bajarib ko'ringlar. To lowercase bor bizda. Ya'ni bu ham metod oxiriga qavslar qo'yishimiz kerak. Hamma harfimizni kichkina qilib berdi. Ko'rdingmi? Baydanma katta edi, keyin bular kichkina qilib berdi hammasini. Misol uchun mana Donyorbek. Ya'ni hammasini katta deb yozdim. Mana o'tsam bu joyda katta, lekin nima qilib berdim endi? To lowercase. Hammasini kichkina qilib berdim mana 19-qatorda. Yaxshi. Xo'p, endi shunisini men promptda ko'rsatib beraman sizlarga. Xo'p, buni o'chiraman, prompt qilaman va matn kiriting. Va men uni sizga hammasini kichkina qilib beraman. Xo'p, o'tdim.
O'tsam mana matn kiriting, men uni sizga hammasini kichik qilib beraman. Mana rostdan ham qilib bera olasanmi deb hammasini katta yozdim. Ko'rdilaringmi? Seni sinash uchun kichik katta harflardan foydalandim. Okey. Bosadigan bo'lsa, ko'rdim. Rostdan ham menga katta qilib bera olasanmi? Seni sinash uchun kichik katta harflardan foydalandim. Endi nima qilib berdi menga? Hammasini kichkina qilib berdi. Ko'rdingmi? 19-qatorda. Bu qanaqa ishlayapti? Bu matnning ichida promptda bizda matn keladi. Uni mana konsollik aslini chiqarib ko'ryapman. Mana rostdan u chiqyapti 1-qatorda va keyingi qatorda uni hammasini nima qilyapman? Tool lowercase orqali kichkinaga aylantiryapman men. Ya'ni aslini ham ko'rib olar deyapman. Keyin nima qilayotganimni bu 19-qatorda ko'rsatyapman mana. Ko'ryapsan, hammasini kichkina qilib beraman. Demak, buni ham biz muvaffaqiyatli bajardik. Hop, kommentariyaga olamiz. Ctrl/, kommentariya. Endi so'z ichida boshqa so'z borligini tekshirish. Xo'p, bizda bu nima edi? Boshqa so'z borligini tekshirish. Mana buni ochib ham sizlarga ko'rsatishim mumkin. Ya'ni o'tgan safargi darslarimizda nima edi? Includes, ya'ni bor yo'qligini tekshirish. Xo'p, o'taman. Bizda includes bor ekan. Videoni pauza qilib bitta ishlab ko'ringlar. So'z ichida boshqa so'z borligini tekshirish. Ya'ni let so'z deyman. Endi bu joyga ketaman. Men JavaScriptni o'chirib qo'ydim. Doniyorbek dev YouTube kanalida o'rganyapman. Onu yozmadim chunki men bittalik bo'lganligi uchun shunday qolib ketdi. Xo'p, konsollikka so'zni chiqarsam, o'tib qarayman, chiqyapti menda. Endi shuning ichida Doniyorbek degan narsa bor yo'qligini tekshirish uchun nima qilardik? So'z tursin, pastidan endi o'shani ishlab ko'raman. Nima dedim? Includes orqali biz tekshirishimiz mumkin. Buning ichiga nima? Mana search string, ya'ni qidirmoqchi bo'lgan narsani yozyapti. Nimada? Stringda. Ko'rdingizmi mana? Endi buni Doniyorbekda qidiryapman mana. Bor yo'qligini. O'tsam true. Demak nima? Doniyorbek bormi bizda? Bor haqiqatan. Doniyorbek Tursunovchi, ya'ni bog'langani bormi? Shu ko'rinishda oynasi. Yo'q bizda. Endi bu bizga nima ko'rsatadi? False. Ko'rdingizmi? Demak, buni ham muvaffaqiyatli bajarib ko'rdik. Shuni sizlarga vazifa yana qo'shimcha promptda ham qilib ko'ringlar. Keyingisi matnning bir qismini ajratib olish. Xo'p, videoni pauza qilib buni bitta ishlab ko'ringlar. Men bo'lmasam boshladim. Videoni pauza qilib o'zlarining ishlaridan degan umiddaman. Matn. Xo'p, endi let matn dedim va teng qilib, endi matn kiritib ko'rishim kerak men bu joyga. O'tgan safargi so'zimni shunday olay. Boshqa ishlarga o'tirmasdan. Xo'p, bitta qolsa yetadi va endi bu joyga nima yozishim kerak? Konsollikka bu matnni birinchi ko'rib olishim kerak. Chiqayotgan yo'qligi mana chiqyapti. Endi shuni bir qismini men qirqib olishim kerak. Ctrl+. Menda nima edi u? Slice qirqish. Mana. Makot o'taman. Start degan nima? Number va end degan number. Oraliqda ber deyapti. Misol uchun men nedan boshlamoqchiman? 0, 1, 2, 3 dan boshla. 3 dan boshla va vergul orqali nima qilishim kerak? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 yozsam, ya'ni i'ni ham olardi menda. Xo'p, yozib ko'rsam, 16 yozishim kerak ekan. JavaScript bo'lar ekan. Ko'rdingizmi? JavaScript. Ya'ni bu so'zni men qirqib oldim. Ya'ni startni nechidan ekan? 3 dan va endi 16 gacha. Ko'rdingizmi? Agar oxirigacha olishimiz uchun nima edi bizda? O'zini yozsak bo'lardi. Ya'ni 3 dan boshlab qolgan hammasini oladi. Ko'ryapsizlar? Yaxshi buni bajargan bo'lsalaring. Endi men buni promptda bajarib ko'rsam men sizlarga. Shu so'zimni qilib olaman. Bu ham shart emas. Prompt qilaman va promptdagi ma'lumotni bu joyda konsolda ko'ra olaman. Siz matn kiriting va men uni bir qismini qirqib ko'rsataman. Nimaga buni qo'yib qoldik? Chunki ikkitali ishlatmadik. Bu joyni ham ikkitali qilib qo'yishimiz kerak. O'xshatganimiz uchun. Endi o'taman. Siz matn kiriting va men uni qirqib beraman. Doniyorbek Tursunov deb yozdim va enterni bosdim. Mana Doniyorbek Tursunov chiqyapti va bu nechidan boshlayapti? 3 dan, misol uchun oralig'i xohlaganimcha 10 gacha qirqityapman. Mana Doniyorbek Tursunov.
Bossam mana Donabek tursim chiqyapti. 3 dan boshlab 10 gacha. 0 1 2 3 dan boshlayman. Mana i'dan 4 5 6 7 8 9 10. Ya'ni bekgacha, ya'ni bu bitta holatini ham olib beryapti. Ko'ryapsizlar? Shu orqali biz bemalol qirqib oldik. Xohlasam 1 dan boshlashim mumkin mana. Ko'ryapsizlar? Oniyorbek. Ya'ni 1 dan boshlab qolganini qirqib beryapti bizga 10 gacha. Xo'p, bu ham yaxshi. Keyingisiga o'tamiz. Matn so'zini almashtiring. Xo'p, bizda qaysidir matnlar kelsa, qaysidir joylarini almashtirib qo'yishimiz mumkin edi buni. Xo'p, buni qanday qilardik? O'zlaringiz bitta ishlab ko'ringlar va men davom etaman. Promptda davom etsam, matn deyman yana. Xo'p, matn kiritishni xohlayman promptda. Prompt. Xo'p, matn kiriting. Xohlasam, smayliklar bilan ishlashimiz mumkin biz. Chiroyli chiqish mana. Xo'p, qo'ydik va konsol logga buni ko'rib olsak, matnni birinchi o'rinda. Men so'z kiritdim. Chiqdi, men so'z kiritdim deb. Xo'p, endi misol men JavaScript kirityapman, uni almashtirmoqchiman. Xo'p, buni promptsiz birinchi ko'rsatib qo'ysam, mana matn teng. Xo'p, JavaScript. O'tsam, chiqyaptim JavaScript. Shuni TypeScriptga almashtirmoqchiman. Buni qanday qilaman? Konsol log. Xo'p, matn nuqta nima bizda? Replace bor edi. Replace. Birinchi replace'ni ko'raman. Search value ber deyapti. Xo'p, nimani olib tashlamoqchiman bu yerda? Java'ni mana string deb beraman va nimaga almashtirmoqchiligimni vergul orqali yozardim. Misol uchun type. Ya'ni TypeScriptga mana. Ya'ni bu so'zlar 4 ta bo'lsa, bayda 4 ta bo'lish degan narsa majburiy emas bizda. Endi o'tsam qaranglar. Bu joyda JavaScript almashgan nima? Type. Ya'ni Java'ni o'rniga type-ni yozdi. Ko'rdingizmi? Shuni endi biz promptda qilib ko'rsak mana. Xo'p, misol bizda Java degan so'z kerak ekan, o'tdim. Misol JavaScript. Shundan men ko'proq yozaman. Kontrollar qildim mana. 4 ta yozdim. O'tsam, faqatgina nechtasini qilib berdi menda endi? Bittasini ko'rdingizmi? Biz hammasini qilishimiz uchun nima edi bizda? Replace all, to'g'ri. Va endi ishlab ko'ramiz. JavaScript. Ctrl+, hammasiga mana ko'paytiryapman endi. Ctrl va qilib. Endi OK deb bosdim. Ko'rdingizmi? JavaScript hammasini bizga nima qilib berdi endi? TypeScript. Ya'ni qidirdi, hammasini bizga almashtirib beryapti. Bu nima? Replace all xususiyati, ya'ni hammasini almashtirib berish. Replace faqat birinchi ko'rganini. Xo'p, bo'sh joylarda olib tashlang. Bizda bo'sh joylarda olib tashlash uchun nima bor edi? O'zlaringiz bitta o'ylab va ishlab ko'ringlar. Agar qiynalayotgan bo'lsangiz, bitta orqadagi darsimiz, ya'ni 7-darsimizga o'tib turib ko'rib olishingiz mumkin buni. Xo'p, bo'sh joylarni to'g'rilang. Matn yana kirityapman nomi bilan. Xo'p, bo'sh joylar yozaman menga. Salom. JavaScript. Men keldim. Seni o'rgangani. Shuni yozib qo'ydim va bo'sh joylar bor mana menda. Endi buni konsolda ko'rsatsam. Matn. Hozir o'tsam mana bo'sh joylarim bilan menda chiqyaptimi? Endi buni length'ini ham ko'rib qo'yib, shu joyda bilib turaman men. Length. Uzunlik. Mana 54 ekan hozir. Xo'p, endi bo'sh joylarda olib tashlash uchun bizda nima bor edi? Konsol logga chiqarsam buni. Bizda bo'sh joylarda olib tashlash uchun matn nuqta nima bor? Trim bor. Trim nima? Ham leftdan, ham right toglarda olib tashardi. Trim start, trim end bor. Ya'ni trim start left togini, trim end right togini olib tashardi. Biz ikki tarafda olib tashlamoqchimiz hozir. Bu metod. Shuning uchun qavslar chaqirib qo'y. Ichiga bola yozish shart emas. Endi nima qildi? Mana olib tashadi. Bu asl holati mana bizda chiqarib beryapti. Va 41-qatorda nima olib tashlaganim. Xo'p, endi shuni tagida men trim qilganimdan keyin, ya'ni matnni bo'sh joylarni tozalaganimdan keyin shuni length'ini ko'rish necha chiqarkan menda. Mana. Ya'ni bu qatorda boshqacha, endi bu qatorda boshqacha chiqishi. Hop, aslida o'zgartirmadi, shunchaki nima qildi? Buni o'zgartirib yubordi, to'g'ri. Buni olib tashlasak bo'laveradi. Lekin nima qildi? Trimimizda bo'sh joylarda olib tashladi. Mana bu joyda bizda bo'sh joylar bor edi. Yaxshi. Ya'ni demak, buni ham bajardik. Keyingisiga matnni arrayga ajrating. Xo'p, bizda matn bor. Bu tekstni array ko'rinishiga olib kel. Ya'ni olib kel deb yozib qo'ydim va konsolda
shu matnni ko'radigan bo'lsam, matn o'zim chiqyapti. Bu tekstni ertaga olib kel. Xo'p, bizda nima bor edi buni? Split bor edi. Matn.split. Xo'p, endi bu har bir belgi bo'yicha, ya'ni har bir probel bo'yicha menga shuni ertaga aylantirib bersin. Ya'ni bu bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita chiqadi hozir. To'g'rimi? Mana 6 ta chiqarib berdi. Ko'rdingmi? Menga arrayga olib berdi. Ya'ni split ichiga qaysi belgi orqali men arrayga aylantirishni xohlasam o'shani yozam. Misol uchun vergullar orqali qilib ber desam, nechta bo'ladi endi? Bitta baygacha, ikkita baygacha, 3 ta qilib beradi, to'g'rimi? Xo'p, endi men vergullar orqali qilmoqchiman buni. Vergul qilib qo'ysam, endi nima qildi? 3 ta, ko'rdingmi? Bu tekst array ko'rinishiga olib kel. Ko'rdingmi? Vergul orqali biz ajratishimiz ham mumkin. Xo'p, bu ham tugadi, yaxshi. Keyingisi belgilangan indeks orqali olish. Xo'p, yaxshi. Matn teng indeks orqali topish deb qo'ydim. Shunchaki tekst yozib qo'ydim. Shuni topsam, ya'ni matnni kiritsam va bu chiqyapti menda. Xo'p, endi buni indeks orqali qidirish. Bu bizda nima edi? Index of. Ya'ni qidirarda, misol uchun 5-indeks bor. Nima deb yozishimiz kerak ekan? Search stringni stringni yozishimiz kerak, ya'ni qidirayotgan narsamiz. Misol uchun men x olmoqchiman. 0 1 2 3 4. Demak, bu joyga necha yozaman? 4 yozaman. Nimani qidirmoqchisan deyapti. Bo'ldi. Qidiradigan narsamizni yozishimiz kerak. X pozitsiyasi necha? 4ligini bildik. Oppa, mana 4 chiqyapti. Xo'p, endi misol O ni qidirmoqchiman. 0 1 2 3 4 5 6 ko'ryapsizlar, 6. Ya'ni biz o'zimiz hisoblab ko'ryapmiz hozir, to'g'ri ishlayotganimizni bilish uchun o'zi bu avtomatik qilib beradi. Endi ko'rsam necha? 6. To'g'ri bu. Index of. Bu nima? Boshidan qidiradi. Endi last index ofchi bizda. Buni ham birato'la ko'rib kelsak, O. Endi bu orqadan qidiradi va shuni pozitsiyasini yozadi. Hozir necha chiqadi endi? 14, ko'rdingmi? Ya'ni orqadan. Bu index of boshidan qidiradi, ya'ni bu oxirdan. Ya'ni 14ligini ko'rishimiz kerak. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Ko'ryapsizlarmi? Orqadan boshlab qidiradi, lekin pozitsiyani oldidan oladi. Tushunarli? Mana 14. Yaxshi. Bunga ham yechim topdik. Keyingisi 10-masala, klaviaturadan foydalanuvchi ismini so'rang. Konsolga assalomu alaykum. Foydalanuvchining ismini chiqaring deb yozdim. Xo'p, yaxshi. Matn bu joyga yozyapman. Prompt orqali foydalanuvchidan ismini so'rashimiz kerak. Ismingizni kiriting. Smiley. So'radim va konsolda shu ismini so'rasam. Ism deb nomlab qo'yib buni. Shu joyda yaxshiroq chiqadi men. Mana ismingizni kiriting. Donyorbek. Chiqyapti. Endi bizda nima deyapti? Assalomu alaykum va shu verguldan keyin userda prompt orqali kiritganda ismi chiqish kerak. Xo'p, assalomu alaykum chiqadi. Bizda template string o'tganda, ya'ni template string ichiga bemalol kodlarimizni ham yozishimiz mumkin edi. Mana shu holatda yozyapman. Assalomu alaykum va dollarlar ichiga ism kirityapman. Ko'rdingmi? Shu joyda endi menga shu maydonda kiritgan narsam bu joyga kelib qoladi. Misol Donyorbek dedimmi? Bu joyga bunday ko'rinishda kelib qolyapti mana. Donyorbek. Assalomu alaykum deb. Shuni biz qo'lda qilamiz. O'taman. Donyorbek. Nima deyapti? Assalomu alaykum Donyor. Bu ko'rinishdagi nima? O'sha matnimni chiqarib beryapman men, ismimni. Ya'ni promptdan kelayotgan ma'lumotni bu joyga chiqarib olyapman va bu joyda nima qilyapman? Uni shart to'g'ri bajaryapman. Ya'ni assalomu alaykum shu ism, ya'ni ismda nima kelsa o'sha bo'ladi. Misol uchun Abdulhay. Nima? Assalomu alaykum Abdulhay. Misol uchun Abdumalik. Assalomu alaykum nima? Abdumalik. Misol uchun mana Umidjon. Mana vergul qilib ko'proq yozishingiz mumkin mana. Abdulaziz shogirdlarim meni. Mana assalomu alaykum Umidjon Abdulaziz. Ko'rasizmi? Mirakbar. Ko'rasizmi? Assalomu alaykum Mirakbar. Shu ko'rinishda yozishimiz mumkin. Xo'p, buni template string qanaqa qilsak bo'ladi deyishlaringiz mumkin. Xo'p, buni ham ko'rsataman. Buni Ctrl X qilib oldim ataymi. Xo'p, mana assalomu alaykum dedim va vergul qo'ydimda, keyingi narsa yozmoqchi bo'lsak konsolga mana vergul qilib bemalol keyingi narsani yozishimiz mumkin mana. Endi boshqatdan ko'raman. Masalan, Muhammad Karim. Enter. Assalomu alaykum Muhammad Karim. Ko'ryapsizlar? Bu ko'rinishda ham ishlashimiz mumkin. Lekin template string osonroq. Yaxshi. Keyingisi
Klaviatura foydalanuvchini sevimli futbol komandasini so'rang va konsollikka komanda nomi bilan chempion deb chiqaring. Xo'p, yaxshi. Let komanda va buni chiqarishim kerak. Misol uchun promptni olishim kerak. Buni o'zlaring bir qator ishlab ko'ringlar, videoni pauza qilib. Hozir aytib qo'ydim, ha? Hop, sevimli futbol komandangiz. Komandang kiriting. Va to'pni chiqarib qo'ysam bo'ladi. Men bir to'pni qidiraydi hozir. Bal bo'larmi yo bo'lma? Balmi? Ha, bal ekan. Bo'ldi. Konsollik va komanda. Birinchi ko'ryapsam komanda. Sevimli futbol komandangizni kiriting, mana chiqyapti bizda. Misol uchun Real Madrid. Hala Madrid mana chiqyapti. Hop, bu joyga boshqadan Real Madrid deb chiqarib va bemalol smayliklarni ishlashimiz mumkin mana. Ko'ryapsizlar? Ya'ni shu joyga nima yozishimiz kerak ekan, pastdan yozib ko'rsataman. Tepada faqatgina nimamizni ko'rib turibmiz biz hozir. Komandamizning nomi kelayotgan. Xo'p, nima chiqarishimiz kerak ekan? Chempion deb chiqarishimiz kerak ekan. Birinchi o'sha komandani template string deb yozaman mana. Xo'p, komandani qanaqa olamiz? Guli dollar va guli qavsa ichida komandani yoza olamiz. Bu joyga nima yozib olishimiz kerak ekan? Chempion deb mana. Men nari tarafdan sarg'ayib qilganimni ko'rsatdim. Xo'p, sevimli komandang Real Madrid. Real Madrid nima bo'lyapti? Chempion. Ko'ryapsizlarmi? Bu joyga smaylik bilan ham yozib qo'yishimiz mumkin. Chempiondan keyin biz kubikni ko'rsatishimiz mumkin mana. Kart desalar ham chiqsa kerak, kubikmi. Misol uchun Barselona ham bor. Mana. Barselona chempion. Ko'ryapsizlar? Misol uchun Man United chempion. Ko'ryapsizlar, shu ko'rinishda biz masalalarimizga bugun yakun yasay olamiz. Xo'p, ancha foydali ma'lumotlar va foydali darslik bo'ldi degan umiddaman. Mehnatimizni qadrlash uchun kommentariyalar yozib, like bosib, maksimal podдержка qilasizlar degan umiddaman. Bu men to'g'risi YouTubedan pul topmayman, shunchaki qolganlar ham ko'proq ma'lumot olib, yetib borish uchun foydali bo'ladi. Shu qolganlar ham tezroq shu ITni o'rganib, ancha manfaatli bo'lsa, shundan xursand bo'lgan bo'lardim. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.